Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar, qadrli yurtdoshlar. O'zbekiston tarixi telekanalida Evrika Plus intellektual ko'rsatuvining navbatdagi soni efirda. Loyihamiz orqali o'z bilimlarini sinab ko'rishni istaganlar juda ham ko'p va ulardan biri bugun studiyamizdalar. Keling, ko'rsatuvimizning avvalida bugungi qahramonimiz bilan tanishamiz. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Assalomu alaykum, avvalambor ko'rsatuvga taklif qilinganimdan juda ham xursandman. Ko'rsatuv davomida tarix fani bo'yicha o'z bilimlarimni sinab ko'rmoqchiman. Juda yaxshi. Tanishamiz, ismi sharifingiz, qayerliksiz, qayerda tahsil olasiz yoki ishlaysiz? Men Xolkaray Rajabova, Xorazm viloyatida tug'ilganman. Hozirda Alisher Navoiy nomidagi Toshkent davlat o'zbek tili va adabiyoti universitetining bitiruvchi bosqich talabasiman. Va shu bilan birgalikda Islom Karimov nomidagi davlat stipendiyasi sovrindoriman. Mutaxassisligim ona tili va adabiyot fani o'qituvchisi. Juda ham yaxshi, ancha batafsil javob berdingiz, lekin bitta narsa bizni hayron qoldiryapti. Bitiruvchisiman deyapsiz, hozir yozgi ta'til, ya'ni o'qishlar tugagan, siz 4-chi bosqichni tamomladingizmi? Ha, 4-chi bosqichni tugatdim. Demak, bosqichi tugadi. Xo'sh, endigi rejalar qanday? Keyingi rejalarim universitetimizda magistratura bosqichida tahsilni, ta'limni davom ettirish. Yaxshi, Xolkaray, bugungacha erishgan yutuqlaringiz nimalardan iborat bo'ldi? Aynan mana shu 4 yillik tahsil jarayonida. 4 yillik, ya'ni bakalavr davrida o'qiganimda juda ham ko'p loyihalarda, tanlovlarda, tadbirlarda ishtirok etdim. Men uchun bir o'rni alohida bo'lgan yutuqlarimdan biri bu universitetimizning faol talabasi bo'lganligim, Ozarbayjon elchixonasi qoshidagi Haydar Aliyev nomidagi Ozarbayjon madaniyat markazini tashabbusi loyihasi bilan Ozarbayjon davlatiga poytaxti Bakuga borib kelganligim va universitetimizning faol talabasi sifatida Turkiyaning poytaxti Ankarada qisqa muddatda o'qib kelganligimni va turk tillarini, turk tilini, Ozarbayjon tilini, ingliz tilini o'rganganligimni har doim faxrlanib aytaman. Endi bilasizmi, bu yutuqlar bir talaba uchun ko'plik qiladigan darajada yutuqlarda, bunchaga erishish uchun qancha mehnat ketgan, albatta tinimsiz izlangansiz. Eng qizig'i mana shu bakalavr bosqichidagi davlat dasturida berilgan, o'sha o'quv dasturida berilgan aynan dasturdagi bilimlarni o'zini o'zlashtirishga talabalar qiynalishadi. Siz mana shu bilimlarni o'zlashtirgan holda yana qo'shimchasiga til o'rganib, qo'shimchasiga mana shu chet ellarga borib ma'lum muddat tahsil olib kelganingiz, bu juda katta yutuq. Ishonamizki, magistratura bosqichidagi 2 yillik ta'lim jarayonida bu yutuqlar davom etsa kerak. Xolkaray, Evrika Plusni kuzatib borgan bo'lsangiz, shartlardan xabardor bo'lsangiz kerak, lekin shunday bo'lsa-da eslatib o'taman. Bizda 3 ta shart mavjud. Birinchi shartda sizning bilimlaringiz, demak, ma'lumotlar asosida baholanadi. Men o'qib beradigan ma'lumotlarga siz munosabat bildirishingiz kerak va mana shu munosabatlardan kelib chiqib baholaymiz. Ikkinchi shartda test savollari, uchinchi shartda xarita bilan bog'liq savol o'ynaladi. Tayyormisiz? Albatta tayyorman. Omad tilayman sizga. Rahmat. Boshladik. Evrika Plusda birinchi shart. Xolkaray, yuqorida aytib o'tdim, demak, birinchi shartda men tarixiy ma'lumotlar o'qib beraman, siz mana shu ma'lumotlarga to'g'ri yoki noto'g'ri deb munosabat bildirishingiz kerak. Har bir bildirilgan to'g'ri munosabat 3 balldan baholanadi. 10 ta ma'lumot 30 ball to'plash imkoniyati bor. Marhamat, boshladik. Milodan avvalgi 1000 yillikda O'rta Osiyoda Zardushtiylik dini keng tarqalgan. To'g'ri. To'g'ri, albatta. Tarixiy Masudiy asari Abu Rayhon Beruniy qalamiga mansub. To'g'ri. To'g'ri emas. Noto'g'ri. Yo'q, Tarixiy Masudiy Bayhaqiy tomonidan yozilgan, afsuski javobingiz xato. Davom etamiz. Shayboniy hukmdor Ubaydullaxonning arab, fors va turk tillaridagi she'rlari devon holatiga keltirilgan, keyinchalik bitta muqova ichiga jamlanib kulliyot deb atalgan. Adashmasam bu savol 8 sinf O'zbekiston tarixidan berilgan. Javobni to'g'ri. To'g'ri demoqchiman. To'g'ri demoqchiman. Ha, chunki Ubaydullaxon she'r yozish bilan ham shug'ullangan, ijod qilgan. Albatta, izoh shart emas, lekin Xolkaray xato qildingiz yana. Negaligini aytaman.
arab, fors va turk tillaridagi she'rlari devon holatiga keltirilgan deyilyapti-da. Ha, to'g'ri bildim. Chunki fors va o'zbek tillaridagi, chunki turk tili bilan turkiy tilni, ya'ni o'sha paytdagi o'zbek tili endigina shakllanayotgan bosqichda edi. Ba'zi manbalarda chig'atoy tili ham deyilardi bu. Va aynan o'zbek tillaridagi turk va turkiy atamalarning farqini ozgina anglolmay qolsangiz, xato javob berasiz. Mana xato javob berdingiz. Hech qisi yo'q, davom etamiz. 4-chi ma'lumot. 1884-yilda Turkistonda paxtaning Amerika navi kashf etilgan. Bu adashmasam 9-sinf O'zbekiston tarixi darsligidan olingan ma'lumot, to'g'ri. To'g'ri, albatta. Abulg'oziy Bahodir Xon tomonidan Buxoroga hujum uyushtirilib, shahar atrofi 3 marotaba talon-taroj qilingan. Menimcha noto'g'ri. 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 Noto'g'ri ekanligi, hujum uyushtirilganligi to'g'ri. Talon-taroj qilinganligi ham to'g'ri, ammo lekin 3 marta emas. 2 marotaba. Ha, shunday. Shayboniylar davrida otlarning ustiga yopiladigan maxsus yopinchiqlar Yevropadan olib kelingan. Menimcha to'g'ri. To'g'ri, albatta. Muhammad Rahimxon 1-chi davrida Qoraqalpoq ulusi shakllantirilib, ulusni boshqarish mehtarning qo'lida bo'lgan. To'g'ri yoki noto'g'ri? Bu ma'lumot menimcha to'g'ri emas, noto'g'ri. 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 Mehtar boshqarmagan, xonning o'zi boshqargan. Ha, shunday. 19. asr oxirida Qo'qonda Shamsiddin domla boshchiligida jadid maktabi ochilgan. 19. asrda Qo'qonda Shamsiddin domla. Yo, bu ham to'g'ri emas menimcha. Salohiddin domla ochgan bu maktabni. 19. asrning 1-chi yarmida Eronda viloyatlarni beklar begi boshqargan. Eronda beklar begi dedingiz? Yo, menimcha to'g'ri emas, noto'g'ri. Noto'g'ri. Bu sizning fikringiz, lekin aslida to'g'ri edi bu. Ha. Rostdan ham beklar begi boshqaradi. Qoraxoniylar davlatida taxt otadan balaga meros qolmay, shu sulaladan kim loyiq topilsa, o'sha taxtga o'tirgan. Qoraxoniylar davlati 7 sinf O'zbekiston tarixida o'qigandik, buni adashmasam. Ma'lumot to'g'ri. To'g'ri, shundaymi? To'g'ri, ha. To'g'ri. Ulkaroy 10-chi ma'lumotga kelib, yana xato qilyapsiz, bu noto'g'ri edi. Chunki qoraxoniylarda emas, eftalilarda shunday. Ha, eftalilarda. Endi bu yerda hozir qarang. 10 ta ma'lumot sizga o'qib berildi. Siz ularning 4-tasida xatolikka yo'l qo'yapsiz. 6-tasi esa to'g'ri. 18 ball degani bu birinchi shartda. O'rtacha ball, to'g'ri, bu ko'p ham bo'lishi mumkin edi. Kimdir 27 ball to'playdi, kimdir 30 ball, kimdir 24 ball, kimdir esa 15 ball. Siz 18 ball to'pladingiz. Yo'qotilgan ballar o'rnini ikkinchi shartda to'ldirish imkoniyati bor-da. Men buni shart qoidalarini tanishtirayotgan paytda aytaman va hozir ikkinchi shartga taklif etaman. Eureka Plus'da ikinci şart. Muhtaram muhlislar, Eureka Plus devam etadi. Bizde ikinci şart boshlanmoqda. Bugungi ishtirokchimiz Hulkaroy Rajabova bo'lyaptilar, Xorazm viloyatidan. Hulkaroy, ikinci şart qoidalari juda ham oddiy. Bu test savollardan iborat. Savol o'qib beriladi, tushunib olasiz, variantlarni yozib olasiz. 1 daqiqa o'ylab ko'rib, keyin qaysi javob to'g'riligini sizga aytsangiz bo'ladi. Men birinchi shartda yo'qotilgan ballar o'rnini to'ldirishingiz mumkin deganimning boisini aytaman. Bitta to'g'ri javob uchun bunda 10 ball beriladi. 10 ball. 10 ball. Demak, 5 ta savol uchun 50 ball olishingiz mumkin. Boya 10 ta ma'lumot uchun 30 ball edi. Bunda 5 ta savolning javobi uchun 50 ball olish imkoniyati bor. 4 ta bo'lsa 40 ball. Xuddi shunday davom etadi. Darvoqa bizda yana bir qo'shimcha imkoniyat o'ylab ko'rish uchun 1 daqiqa vaqt ham bo'ladi. Tayyor bo'lsangiz boshlaymiz. Albatta tayyorman. Birinchi savol. 1884-yilda Buxoro zargarlari, kulollari va hunarmandlari qaysi shaharda bo'lib o'tgan Butunjahon ko'rgazmasida ishtirok etishgan? Variantlarni yozib oling. A variant Anqarada. O'sha siz borib kelganman degan Anqarada. B variant Venada, bugungi kundagi Avstriya davlatining poytaxti. C variant Berlinda. D variant Parijda.
Ankara'da, Venada, Berlin'da, yoki Parijda. Qaysi biri to'g'ri? 1884-yildagi Butunjahon ko'rgazmasi. O'ylash uchun bir daqiqa vaqtingiz bor va mana shu vaqt boshlandi. Vaqt tugadi. O'ylash uchun berilgan vaqt o'z poyoniga yetdi va sizning javobingizni kutyapmiz. Ankara, Vena, Berlin, Parij. Bu yerda Vena bilan Berlin shaharlari menimcha chiqib ketadi. Xo'sh. Menda qolayotgani Ankara bilan Parij. Parij qolyapti. Ha. Xo'sh. Parijda ham jahon bo'ylab katta ko'rgazmalar o'tkazilgan. Nega Venada emas? Nega Berlinda emas? Aynan Parijda. Hammasi ham Yevropa shahri, mintaqa nuqtai nazardan bir-biriga juda yaqin. Agar bitta yaqin bo'lmagan variant chiqib ketish kerak bo'lsa, Ankara chiqib ketish kerak. Ha, shunday. Endi bu Ankara noto'g'ri javob degani emas. O'ylab ko'ring. O'ylash uchun vaqt sizga berilgan. Ammo u vaqt o'tib bo'ldi. Javobingizni eshitmoqchimiz. Menimcha Ankara. Ankarada qabul qildik. To'g'ri javobga o'tamiz. 1884-yilda Buxoro zargarlari, kulollari va hunarmandlari butun jahon ko'rgazmasida ishtirok etishadi. Va albatta ishonamiz, o'sha payt ham butun dunyoni lol qoldirgan bo'lsalar kerak o'z asarlari bilan. Bu ko'rgazma Parijda bo'lib o'tmaydi. Bu xato. Berlin varianti ham to'g'ri emasdi. To'g'ri javob esa aynan Ankara ham emas. Venada bo'lib o'tgan. Venada bo'lib o'tgan ko'rgazmada edi. Afsuski, Hulkaroy birinchi savolda xato qilyapsiz, ball bera olmaymiz va ikkinchi savolni o'ylaymiz. Diqqat qiling. Qizig'i shundaki, sizning sohangizga yaqinroq savol tushyapti. Ikkinchi savol: Navodir ul vaqoi, ya'ni Nodir voqealar asari kimning qalamiga mansub? A variant Ogahi. B variant Munis. C variant Ahmad Donish. D variant Alisher Navoiy. Navodir ul vaqoi, ya'ni nodir voqealar asari kimning qalamiga mansub? Ogahi, Munis, Ahmad Donish yoki Alisher Navoiy. Vaqt ketdi. Mana berilgan vaqt o'z poyoniga yetdi. Hulkaroy javob berishingiz mumkin. Navodir ul vaqoi asari kimning qalamiga mansub? Albatta bu variantlar orasidan chiqib ketadigan Ogahi bilan, Ogahi men variantlar orasidan chiqarib yuborganim Ogahi bilan Munis. Ahmad Donish yoki Navoiy qolyapti. Ha. Ogahi bilan Munisni chiqarib yubordingiz. Mayli unda eshitamiz. Ahmad Donish adashmasam Rossiyani qaysidir shahriga borganda voqealarni o'sha safar bilan sayohat bilan bog'liq voqealarni jamlab asar yozardi. Lekin o'sha asari aniq Navodir ul vaqoiymi yoki yo'qmi, uni aniq
eslolmadim. Aniq javobingiz demak? Mayl, Ahmad Donish. Ahmad Donish. Ha, Ahmad Donish. Qabul qildik va to'g'ri javobga o'tamiz. Navodirul vaqoi asari, nodir voqealar asari kimning qalamiga mansub? Javob Ahmad Donish, haqiqatan ham Ahmad Donish edi. Rahmat. Demak, 10 ball. 3-chi savolga o'tamiz. Xulqaroy, 3-chi savol bu jahon tarixiga oid. Diqqat qiling. Angliya va Fransiya o'rtasida bo'lib o'tgan 100 yillik urushning dastlabki jangi qaysi hududda bo'lib o'tgan? Bu jahon tarixidan. Ha, 7-sinf jahon tarixidan. A variant. Azenkur yaqinida. B variant. Kale porti yaqinida. Kale porti. Uchinchi, ya'ni C variant. Puate yaqinida. Puate. Puate yaqinida. D variant. Kresi yaqinida. Kresi. Kresi. Kresi yaqinida. Albatta bu aholi punktlari, joy nomlari bu yerda Azenkur yaqinida, Kale porti yaqinida, Poitiers yaqinida yoki Kresi yaqinida. Angliya va Fransiya o'rtasida bo'lib o'tgan 100 yillik urushning dastlabki jangi qayerda bo'lgan deb so'ralyapti sizdan. Albatta siz to'g'ri deb bilgan javobingizni aytishingiz kerak. Bir daqiqa o'ylab ko'rish uchun vaqtingiz bor. Marhamat, bundan foydalaning. Xulqaroy, diqqat qiling. Demak, bizda 4 variant bor edi. Siz ularning qaysi birini tanlaysiz? Azenkur yaqinida, Kale porti yaqinida, Poitiers yaqinida yoki Kresi yaqinida. Angliya va Fransiya o'rtasida bo'lib o'tgan 100 yillik urushning dastlabki jangi. Dastlabki to'qnashuv. Menda dastlab chiqib ketayotgan variantlar bu Kale porti bilan Kresi yaqinidan bo'lyapti. Poitiersni ham o'qimaganman, ya'ni Poitiersda bo'lib o'tdi degan narsani eslolganim yo'q. Menimcha Azenkur, to'g'ri javob Azenkur. Sizning fikringizcha Azenkur yaqin. Mening fikrimcha, ha. Azenkur jangi. Mayli, qabul qildik. Aniq javobga o'tamiz. Angliya va Fransiya o'rtasida bo'lib o'tgan 100 yillik urush 14-15 asrlarda bo'lib o'tgan va mana shu urushning dastlabki jangi Kresi yaqinida bo'lib o'tadi. Kresi yaqinida. Birinchi bo'lib chiqarib yuborgan javobingiz noto'g'ri bo'ldi. Endi tabiiy, buni endi ona tili adabiyot yo'nalishida o'qiyotgan talaba jahon tarixidan adashishi bu tabiiy. Mana endi O'zbekiston tarixiga qaytyapmiz. Xonliklar davri. Buxoro amirligida kelgusida davlat mansablariga tayinlanishi mumkin bo'lgan xizmatchilarning faoliyatini tashkil etish bilan kim shug'ullangan? A variant bosh inoq. B variant kichik inoq. C variant to'q sabo. To'q sabo? To'q sabo. D variant shig'ovul. Yozib oldingizmi variantlarni? Ha, yozib oldim. Unda o'ylab ko'ring, marhamat, vaqt ketdi. Thank you.
وقت بوده هلکرای باش ایناق کچیک ایناق توخ سبا یا کی شغاول وریانت لردن برنه تن لشنگیز کرک؟ منده یعنی چکب کتی اتکن وریانت لر توخ سبا بلن شغاول بولیبده دوره چونکه بولر باشقه ایش بلن شغلنشگه عموماً وزیفه باشقه بولگه ها وزیفه سه عموماً باشقه بولگه سیدین جوابینگیز؟ منم چه باش ایناق توپ دوره قبول قلمز و بو دوره جواب نهایت منه aniq ishonch bilan javob berganingiz to'g'ri chiqyapti. Demak, 4 ta savol o'ynaldi, 2 tasi to'g'ri, 2 tasi xato. 5-chi savol albatta qaysidir ma'noda hal qiluvchi bo'lishi mumkin. Yana jahon tarixi. Guptalar davlati Hindistonda nechanchi asrgacha hukmronlik qilgan? Guptalar davlati. Guptalar davlati anchagina mashhur atama. Guptalar, ha, 7-chi sinf jahon tarixi deydi. A variant 6-chi asrning boshigacha. 6-chi asr boshigacha. B variant 5-chi asr oxirigacha. 5-chi. C variant 7-chi asrgacha. 7-chi asr. D variant 6-chi asr oxirigacha. Yozib oldingizmi? Ha. Guptalar davlati nechinchi nechinchi asrgacha hukmronlik qilgan? Hindistonda hukmronlik qilgan. O'ylab ko'rishingiz mumkin, marhamat, vaqt ketdi. Mana vaqt tugadi, javob berishingiz mumkin. Guptalar davlati Hindistonda nechanchi asrgacha hukmronlik qilgan? Aniq esimga kelgani yo'q. Unda taxmin qilishga majbursiz. Ha, taxmin qilishga majburman. Hozir menda chiqib ketayotgan variant B varianti bo'lyapti. Xo'sh, to'g'ri. 5-chi asr oxirigacha emas ularniki. 6-chi asr boshigacha. A variant. Ha. Qabul qildim. Demak, 6-chi asr boshigacha degan variantni oxirida nihoyat berdingiz. Bu biz kutgan javob edi. Chunki 6-chi asr ekanligini bilar ekansiz, 7-chi asrgacha va 6-chi asr oxirigacha bormagan Guptalar davlati. Bu to'g'ri javob. Demak, ikkinchi shart bo'yicha 30 ball to'plandi. Birinchi shartdagi 18 ball bilan qo'shib hisoblasak, sizda 48 ball mavjud hozir. Va albatta ballar hisobini 3-chi shartda oshirishingiz mumkin. Marhamat. Evrika plusda 3-chi shart. Aziz yurtdoshlar, Evrika Plus davom etadi. Hulkaroy Rajabova bugun savollarimizga javob beryaptilar. Hulkaroy, 3-chi shartda shunday qoida bor. Bu ham bo'lsa, xarita. Yozuvsiz xaritadagi hududni topolsangiz, sizga 10 ball beriladi. O'sha hudud tarixiga oid savolning javobini topsangiz, yana 10 ball. Agar ikkilansangiz, variant orqali javob bering, unda 5 ball. Mana xarita qo'lingizda. Yozuvsiz xaritaga diqqat bilan razm soling. Bu qaysi mintaqa, qaysi hudud? Taniyapsizmi? Ha, bu O'rta Yer dengizi, keyin Afrika qit'asi bilan Yevropa qit'asini ajratib turgan Afrikaning shimoliy qismi, Yevropaning janubiy qismi xaritada ko'rsatilgan. Ular orasida ajratib ko'rsatilgan, qizil rang bilan ajratib qo'yilgan hudud bor. Bu qaysi davlat hududi? O'sha yerda o'zi shu kichikroq bitta davlat bor o'zi. Ha. Marokash, Misr, keyin yana boshqa davlatlar. Liviya bor, Jazoir bor. Ha, Liviya bor, Jazoir bor. Qaysi biri bu? Jazoir emas, Marokash ham emas, Misr ham bo'lmaydi. Qaysi? Hozir. Fransiya tomonidan bosib olingan davlatlar. Tunis bor edi, Liviya, Jazoir. O'zi juda ko'pchiligi bosib olingan Shimoliy Afrika. Bitta to'xtamga keling. Qaysi davlat bu? Menimcha adashmasam Tunis. Tunis. Ikkilanib, ikkilanib javob beryapsiz. Bergan javobingiz to'g'ri. Nega ikkilanasiz? Rostdan ham bu Tunis. Ana endi Tunis tarixiga oid savolni beraman. Undan avval 10 ball oldingiz. Shuni aytib qo'yay.
Fransiya tomonidan xaritada belgilangan davlat mustaqilligi nechanchi yilda tan olingan? Fransiya tomonidan. Fransiya tomonidan. Demak, aytganimdek, yo'q, Fransiya o'zi bosib olgan, o'zi ancha yillar, asrlar davomida Afrikadagi hududlarni mustamlaka qilgan, lekin o'sha davlatlar mustaqillikka erishgandan keyin Fransiya tan olishi qiyin bo'lgan, lekin baribir tan olgan. Qachon? Nechanchi yilda tan olgan Tunis mustaqilligini Fransiya? Adashmasam. To'g'ridan to'g'ri aytsangiz va to'g'ri bo'lsa 10 ball, variant orqali javob bersangiz 5 ball. Variant olsam maylimi? Albatta, variant beramiz, diqqat qiling. A variant 1961-yil, B varianti 1956-yil, C variant 1967-yil, D variant 1953-yil. Ana endi javob bering, chunki bu shartda o'ylash uchun vaqt berilmaydi sizga. Bunda chiqib ketadigan variantlar 1961-yil bilan 1953-yillar bo'ladi. Yana chiqib ketadigan variantimiz 1967-yil bo'ladi va bizda qolayotgan variant 1956-yil. B variant. Shundaymi? Ha, shunday bu. Ishonchingiz komilmi? Jahon tarixi qaysi sinf? Ishonchingiz komilmi? Taxmin hozir 10-sinfda Tunis Afrika davlatlari aniq. Ha, shunda qolaman. 1956-yilda. Qabul qildik. Aniq javob: Fransiya xaritada belgilangan davlat, ya'ni Tunis mustaqilligini 1956-yilda tan olgan. Javob juda ham to'g'ri. Ana endi umumiy natijalarni e'lon qilish fursati yetib keldi. Birinchi shartda 18 ball olgansiz, ikkinchi shartda 30 ball, uchinchi shartda esa 15 ball. Umumiy natijangiz esa 63 ballni tashkil etdi. Har holda tarix yo'nalishida tahsil olmayotgan, tarixni anchadan beri takrorlamagan inson uchun bu yomon natija emas menimcha. Ulkaro ishtirok uchun sizga minnatdorchilik bildiramiz va ko'rsatuvimiz yakunida yana bir imkoniyat bor, bu ham bo'lsa, sizni bugun tomosha qilgan yaqinlaringizga salomlar yo'llashingiz mumkin ekran orqali. Marhamat. O'zi meni mutaxassisligim tarix yo'nalishi emas, lekin shunday bo'lsa ham tarixga qiziqaman. Bo'sh vaqtlarimda jahon tarixi, O'zbekiston tarixini o'qib turaman. Bu ko'rsatuvda ishtirok etish jarayonida yana bitta voqea esimga tushdi. Men 5-sinfda o'qib yurgan paytimda maktabimizda bilimlar bellashuvi fanlar olimpiadasi o'tkazilardi. Mana shu fanlar olimpiadasida men dastlab ona tili adabiyotdan qatnashganman. Keyin ona tili adabiyotdan 2-o'rinni olib qolganimdan keyin tarixdan sinab ko'raman o'zimni deb 5-sinflar o'rtasida tarixdan imtihon bilimlar bellashuvi o'tkazilishini kutganman maktab paytida. Keyin biladigan bo'lsam, o'zi 5-sinfda o'tmishdan ertaklar darsligi asosida tarix darslarini o'qishni boshlaganmiz. Endi keyin bir qiziq voqea bo'lgan, 5-sinf o'quvchilari o'rtasida tarixdan olimpiada o'tkazilmasgan. Lekin shunday bo'lsa ham men 6-sinflar bilan bellashishga qaror qilganman. Baribir o'sha paytdan tarixga nimalar bo'lgan, muhabbat bo'lgan ekanda. Qiziqish bo'lgan, qanaqadir qiziqish, o'rganish kerak bo'lgan, o'rganishim, bilishim kerak bo'lgan fanlar sifatida ko'rganman tarixni. Keyin shu 6-sinflar o'rtasida bellashganimda ham 2-o'rinni qo'lga kiritganman. 5-sinf paytimda shunday bo'lgan. Endi o'sha paytda maktabdagi ustozimiz ham bu o'quvchimizni bir ixlosi o'lib qolmasin, bir havasi o'lib qolmasin degan niyatda baribir nima yo'q deya olmagan, qatnashtirgan. Ya'ni tarix bilan bog'liq mana shunday qiziq voqealar ham bo'lgan maktabda. Xotiralar bor, deng. Ha. Yaxshi, marhamat, salomlarga o'tamiz. Meni shu paytgacha yutuqlarimda qo'llab-quvvatlab kelgan avvalambor onamga men o'zimni minnatdorchiligimni bildiraman. Chunki bilasizmi, men onam bilan har kuni qo'ng'iroqlashganimda menga har kuni dalda beradilar, har kuni motivatsiya beradilar, duo qiladilar. Ishlaring har doim baroridan kelsin deb doim qo'llab-quvvatlaydilar. Ya'ni yetaridan ortiq qo'llab-quvvatlaganliklari uchun avvalambor onamga o'zimni minnatdorchiligimni bildiraman. Va aynan onam tufayli men bugun Xulkaroy Rajabova bo'lib o'tiribman va universitetda bilim bergan ustozlarga, menga maktabda, akademik litseyda ham o'qiganman. Akademik litseyda tarixdan dars bergan ustozlarimga va universitetdagi har bir ustozlarimga o'zimni rahmatlarimni bildirib qolaman. Va bu ko'rsatuv, bu ishtirok men uchun ham qiziqarli bo'ldi. Bilimlarimni qaysidir ma'noda yanada mustahkamlab oldim. Bilmagan jihatlarimni o'rgandim.
Albatta bu o'rganish, bu mustahkamlanish hali davom etadi chunki inson hayoti davomida o'rganishdan to'xtamasligi kerak. Xulqaro kelajakdagi rejalaringizga albatta muvaffaqiyatlar tilaymiz. Rejalaringiz ulkan, uning amalga oshishi uchun tinmay izlanishingiz kerak. Bu yo'lda hech qachon charchamang deymiz. Rahmat katta ekan. Muhtaram teletomoshabinlar, Evrika Plus'ning bugungi ishtirokchisi Xulqaroy Rajabova bo'ldilar. Xorazm viloyatidan Alisher Navoiy nomidagi Toshkent davlat o'zbek tili va adabiyoti universiteti bitiruvchisi. Agarda siz ham o'z bilimlaringizni bizda sinab ko'rmoqchi bo'lsangiz, ekraningizdagi Telegram manzili va telefon raqami orqali albatta biz bilan bog'laning. Qolaversa bizni ijtimoiy tarmoqlar orqali ham kuzatib borishingiz mumkin. Xayr, salomat bo'ling.